Assalomu alaykum. Bonujon kanalini kuzatuvchilari. Sog' salomatmisizlar? Qaranglar, biza bolajonlarni o'ynatgani qanaqa joyga olib keldik. Hammamiz 3 ta 4 ta mashinada bo'lib, ana kichkina kuyovimiz, pochcham, ayam, bolajonlar, xo'jayinim, как всегда bu kishi bola qarash bilan o'rani. Qizlariga sut ichiryaptilar. Ana, qizlariga ovqat beryaptilar. Singillarim go'zaldan go'zal, chiroylidan chiroyli. Mushtaribonu, mani nima, Amira poshsho, Yasi, Bibi, Malika, o'g'ilchalari kolyaskalarda. Amirxon уже ketdi uchishga. Hozir mana bunaqa moshinchada uchadi. Juda ham zo'r joy, katta. U safar biz uchib ketgandik. To'liq videosini Bonujon kanaliga qo'yaman, ko'rasizlar. Mana bunaqa kanatlari bor. Mana. Amirxon. Ha, bachim? Машу ждешь? Окей. Что ты, dadajonash? Xirsenmi? До двойкада. Ha, puchsenmi? Bibi Maryamni zo'r привычка si borda. Sut ichganda qo'lingizni chimdib chimdib o'tiradi. Dadasi zo'rg'a turibdilar. Ana. Dadasini qo'llarini